Cobalt avtomobili sotiladi, Gentra avtomobili sotiladi, Spark avtomobili sotiladi, Nexia 2 sotiladi, Nexia 1 sotiladi, Tico avtomobili sotiladi, Labo avtomobili sotiladi, Malibu 2 avtomobili sotiladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan, 85 million so'm aytilyapti. 4-pozitsiya avtomat korobka. Mashina bu 1.5 motor. Delfin svet GCV. Rangi nomi. Bir aylanib bu tarafdan aylanib ko'ramiz. Sakadiskalik zavodsku. Balonlari ham holati yaxshi turibdi, deyarli yangi. Solus degan balon qo'yilgan ekan. Tashqaridan bu mashinani petnosi ham kreskasi ham birdan bilinadi. Bu svetdagi mashinalarda. Mana qisqagina archilgan ekan. Datchiklari bor. Mashina benzinda adashmasa yo'q, propan o'rnatilgan ekan. Propan gaz balon. Bu orqa kirillar salgina chizilgan joylari bor. Uni almashtirsa hech narsa qilmaydi. U petnoga ham o'tmaydi aslida. Salon ko'rsak, salon super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Holati yaxshi turibdi. Aka, kraska qayerda bor? Shu bitta oldi kirlo narigi tarafga shu mah bilan borku. Petno ekanlar chizilgan. Petno kraska qilgan. Joyiga kirloni yechmagan. Ha, bo'ldi u. Ha, petnocha bor, ne chiziq. Bu bir nima Leli maktab direktorining mashinasi edi. Ha. Ha, opa nima? Maktabda, keyin u litsiyaga hozir o'tdi. Ya'ni opada? Ha, shu opaniki ekanda. Bo'ldi, ayol kishining mashinasi bo'lgan. Avtomat korobka. Ko'chaga mah bilan chizib ketgan. Mah bilan chizganmi, pichoq bilan chizganmi? Hozir ko'ramiz yo'q. Joyiga shu petnoga kraska qilingan. Probegi qancha ekan? Avtomat korobka 90 ming kilometr yurgan. Yurgani shuncha. Bu qayta undaqa narsa yo'q, qaytarilgan. Ha, bo'ldi. Opam bilamiz, chiroyli aytadi. Mana ham chizilgan, chizilgan ekan. Moshinadagi mah bilan chizilgan, ko'rinib turibdi. Mana bu tarafda ham ko'ramiz, voy e'tibor qilmoqmi? Aşağıda bordi. Qayerda? Hiç bilinmayapti. Xo'p, 85 million so'm aytilyapti narx. Xo'p, 73 million savdosi bo'lgan, faqat naqdga sotiladi bu mashina. Denovniki, telefon nomeringizni ayting aka. 90-lik. 568. 3016. Faqat naqdga sotiladi. Cobalt. Nexia 2 sotiladi. Rangi oq. Yili 2010-yil. 2010. 58 million so'm aytilyapti. 53 million savdosi bo'lgan. Kraska petnolari yo'q, toza haydalgan. Motori Sonus xachir motor, ya'ni Sonus gibrid motor. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kondisioner yo'q. Yog'lari ham yaxshi turibdi. Kraska petnolari yo'q deyilyapti. Toza yurgan ekan mashina. 53 millionga berilmagan. Balonlari ham deyarli yangi. Yana bir aylanib ko'ramiz. Bir qo'l haydalgan mashina ekan. Mana metani zapaskasi. Mundaqlari. Saloni super. Chiqol o'ziniki, rezinlari bor. Poli qilinmagan ekan. Butunlar. Salon polni radnoy. Andaqa fleshkalik narsa qo'yilgan. Magnitofon o'ziniki. 145 ming deysiz? 145 ming yurgan probegi. Qayerdiki aka? Mashinmi? Ha.
Shurshiniki. Bir qo'ygan. Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladi? Faqat naqdda. 53 dan tepasiga gaplashsa bo'ladi. Ha, o'shundan tepasiga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 94lik. 94lik. 462. 462. 4011. 4011. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2009-yil, 50 million so'm aytilyapti. Motori Sonus Trambler. Gidravlik kondisioner yo'q, propan gaz o'rnatilgan. Mana shunga qilingan ekan. Akkumulyatori ham yangi. Bir aylantirib ko'rsak, kraskasi bor. Mana bu da bor. Keyin bitta eshik, polna bitta eshik bo'lgan. Balonlari holati o'rtacha. Shuni usta olib kelib ko'rasiz, ko'rib olasiz. 50 degan bilan endi arzonroq olinadi. 50 aytilaveradi. 50 millionlik mashina emas lekin. Salonni ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan. Rezinlari bor. Polni shunga qilingan ekan mashina. Lasetti bar o'rnatilgan. Audio sistema o'ziniki. Pult o'rnatilgan, oddiyroq pult. 187 000 km yozilgan. Ko'rinishidan undan ko'p haydalgan. Kamida 2-3 kurga haydalganga o'xshaydi. Qayerda kaka bu? Boysundiki. Savdo bo'lgan yo'q dedingiz, ha? Variant qilsa bo'ladimi? Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 54. Necha? 154. 154. 18. 18.88. Nexia 1 sotiladi, yili 2001-yil, 38 million so'm aytilyapti. Polni kraska bo'lgan. Donus motor, 1.5 motor. Xo'p, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q, metan o'rnatilgan. Mana bu yoqlari. Mashinani hali savdosi bo'lgan yo'q. 8 aytilyapti, balonlari ham. Deyarli silliq. Lekin yursa bo'ladi hali ozroq. Salonni ko'radigan bo'lsak, salon super. Pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Poliga ham qilingan ekan. Salonni ko'radigan bo'lsak, audio tizimi o'zgartirilgan, yaxshidan qo'yilgan. Probega 330 000 km yozilgan. Lekin haqiqiymi yo'qmi bilmayman. Sal xafa mashina. 38 aytilyapti. Kelishtirib beradi yana ham. Qayerda kaka bu? Sherobodda. Sherobodda. Savdo savdo bo'lgan yo'q. Variant bo'ladimi yo'qmi? Variantga ham kelishamiz. Variantga ham kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 94lik 203 89 94. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2006-yil, 45 million so'm aytilyapti. Donus motor, ya'ni 1.5 motor. Xo'p, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q, metan o'rnatilgan.
Yaxşı turganga o'xshayapti bu yoqlari. Mashinada katta udar yo'q, ya'ni katta kraska yo'q. Petnolari bor lekin kichkina. Bitta ikkita. Bir aylanib ko'ramiz hozir. Balonni ko'rsak, balon yangi maganat balon qo'yilgan. Endi orqalarda. Salonda ham ko'ramiz. Saloni super, pardasi bor. Chiqol taqilgan, rezinlari polik, hammasi bor ekan. Bar o'rnatilgan. 278 000. O'ziniki mi Birobek? Yo'q. Magnitofon ham almashtirilgan, ishlaydi? Ishlaydi. Ishlaydi. Buni savdosi necha bo'ldi? 40 milyonga so'radi, bermadingiz. Variant bo'ladimi, naqdmi yo faqat? Endi variant ham kelishamiz. Kelisa bo'ladi. U siz aytgan narxga variantga so'radimi, naqdgami? Yo'q. Suratda 40 beramiz. 40 ga beramiz dedi, yo'q degansiz-da. 40 dan tepasi bo'lish kerak-da, gaplashasiz. 45 deb turibman. Endi bayog'i savdoga qarab bo'ladi. Qayerdiki edi? Sarasiyon mashinasi. Katta udar yo'q. Udar yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 672 58 65. Cobalt avtomobili sotiladi, sariqqa bo'yilgan. Taksiga tayyorlangan mashina. Xo'p, taksi nomerlari bilan tayyor ekan. Yili 2014-yil, 71 million so'm aytilyapti narxi. Xo'p, motorni ko'ramiz. 1.5 motor. Metan o'rnatilgan. Polni kraska qilingan, ya'ni sariqqa bo'yilgan polni. Xo'p, Artrezo balon qo'yilgan, balonlar yangi, saka diskga ham qo'yilgan ekan. Bir aylanib ko'ramiz endi. Avto Karvon taksi xizmati bo'lib ishlagan. Taksida yurgan mashina. Shunga qarab gaplashasizlar, 71 million aytilyapti, yili 2014. Saloni. Bu birinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiya ekan. Pardalari bor, salon prostoy. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Probegi necha? 370. 3 kurug yurgan. Bar o'rnatilgan. Magnitofon past qorasmi? 309 ming km yurgan, endi ko'rinib turibdi. Aka, savdosi necha bo'ldi buni? Endi nasibiz. Hali bo'lgan yo'q. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Yo'q. Faqat naqdda. Qayerdiki? Angor tumaniniki. Dokument davernis bilan olsa bo'ladi. TTTku bu. Uyushmaku. Uyushmada bu. Ha, bo'lsin. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 887 887 83 82. Nexia 2 avtomobili sotiladi, rangi oq, yili 2015-yil. Donus motor 55 bilan aytilyapti. Metan o'rnatilgan, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, akkumulyator ham yangi ekan. Yog'lari yaxshi turibdi. Mashinada katta kraska yo'q. Oviy ham bo'ladi. Xo'p, aylanib ko'radigan bo'lsak, petnolari bor, lekin bitta ikkita. Balonlari yangi. Entro balon qo'yilgan.
biri oldu motor. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor, polgan qo'yilgan ekan. Salon polni radnoy. Probegi 562 000 km yurgan, halol probeg, hech qanaqa qaytarilmagan. Savdo necha bo'ldi? Savdo 49 bo'ldi. 49 ga berilmadi. Variant bo'ladimi? Variant. Faqat naqdga 49 ga berilmadi. 49 dan tepasi gaplashsa bo'ladi. Qolgan joyiga javob aka. 30% kraskasi bordi, ya'ni unga kerak. Ha, to'g'ri gap bo'lsa yaxshi, baribir nima bo'lar. Kraska toza desa, kraska bar bordi. Ha, 30% kraskasi bor. 49 ga savdosi bo'lgan. Metan istalik. 80-talik. 80-talik temir metani bor. Qayerdiki? Denovda o'ziniki. Telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 544. 544. 74. 74. 48. 48. Nexia bir avtomobili sotiladi. Rangi mana ko'rib turganlaringizdek 42 million so'm aytilyapti. Yili 99-yil. Polni shunga qilingan mashinaga. Mana akkumulyatori ham yangi, gidravlikasi bor. Soni strambler motor. Metan gaz balon o'rnatilgan temir. Qarqiqa aytilyapti, kelishtirib beriladi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Mana shu yerda o'ziga 38 million savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. 42 aytilyapti. Balonlari yangi. Mindel balon qo'yilgan ekan. Kraskaga keladigan bo'lsak, ustiga bitta asvejit qilingan, bir sirami. Katta udari yo'q, deyapti endi. Mana metan ustalik. Mana taglari, zapaskasi sachib qolgan ekan. Lekin bor. Qaysi kanal bu? Salonni oldidan ko'ramiz. Salon super, chiqol taqilgan. Yangi kolonka mantiqan. JCB magnitofon qo'yilgan, yangi kolonkalari ham yangi ekan. 414 000 km yurgan probegi. Salon mana ko'rib turganingizdek, radnoy. 42 aytilyapti, 38 ga ayni vaqtda savdo bo'lib turibdi, berilmayapti. Faqat naqd sotiladi. Qayerdiki? Mashin qayerdiki? Oltinsoydiki aka. Oltinsoydiki. Nomeringiz ayting. 90. 90lik? 375. 62 69. 62 69. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Hop, yili 2014-yil, bir qo'l haydalgan, 16 olingan. Hop. 65 million so'm aytilyapti. Kraskasi yo'q. Motor Sonus Hatcher, ya'ni Sonus gibrid motor, akkumulyatori yangi. Metan o'rnatilgan, gidravlika konditsionerlari yo'q. Ekspert variant ekan. Yog'lari toza o'zi. Hamma joyini ko'ramiz. Eksport variant mashina, bir tomchi ham kraskasi yo'q deyilyapti. Buni rangi qanaqa deyiladi, buni rangi? Zolotoy rang. Zolotoy rang deyiladi. Balonlari ham yangi ekan, kumxo balon qo'yilgan. Bu prostoy ya salon ham. Ha. Prostoy. Metan nechtalik? 100 talik metan o'rnatilgan. Salonni ko'rsak, salon prostoy salon. Chiqol ham o'ziniki, polni radnoy. Hech narsa qilinmagan mashinaga. Hamma joyi o'ziniki, bitta magnitofondan tashqari.
Probegi neçe? Probeg? 160'dan aşkın. 160 bin kilometr yürgen probegi. Böldü böldü. Bir kol maşini. Qayerda ki? Qiziriq tumanida. Egasi. Dokument qanday bo'ladi? Nomingizda bemal davringiz hamma narsa bo'ladi. Variantchi? Faqat naqd. Savdo necha bo'ldi? 53. Yo, savdo. Kimdir so'radimi? 55 dedi, ha? Ha, 55 deyapsiz. 55 ga naqdga beraman deb. Naqdga bermayapsiz. 55 ga. Nomeringizni ayting. 99lik 588 48 39 Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rangi qora. Baqalajon svet. Yili 2014-yil. Motori Sonus achir motor. Prostoy ekan. Gidravlik konditsionerlari yo'q, metan o'rnatilgan. Savdo necha bo'ldi? Necha bildingiz? 60 deymiz. 60 million so'm aytilyapti. Savdo bo'lgan yo'q. Balonlari yangi qo'yilgan ekan. Sonam ko'rinmaydi. Faqat kena mana shu yog'i kiril almashtirish kerak bo'ldi. Bilasiz. Yo, bufer degani kirilo degani. Hop, salonimiz prostoy, chiqol taqilgan, polig rezinlari bor. Oldi salonga keladigan bo'lsak, Lacetti bar Çikolları hem yakışı çikol koyulgen eken takılgen Malibu Rüçek Malibu Rül Audio sistemi özenike magnetofon Kogencoyları radnoy Bir yüzü 37 bin kilometr yürgen prabege Bunu variant kısa beladım ya Bunu variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Variant yo'q-a, naqdga. Qayerdiki? Angor. Angor tumanida. Dokumentlarim davernisi kengaylasa bo'ladi. Yo'q, birdan aformat. Birdan aformatlanadi. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 423 25. Telefon qilasizlar, faqat naqdga sotiladi. 60 million aytilishi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2005-yil. 45 million so'm aytilyapti. Motor Sonus gibrid motor qo'yilgan. Yangi motor. Hop, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Gaz balon propanmi? Ha, 100 talik metan o'rnatilgan. Kraskasi buni aslijit qilingan. Kraska kuyib qolganligi sababli Balonni ko'rsak, balonlari yangi. Orqadan ko'rinishi. Saloni super, pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Poligam qilingan. Ikki yuz o'n to'qqiz ming kilometr. Halol o'zinikimi? O'zinikim. Nexia 2 audio sistema qo'yilgan. Buni variant qilsa bo'ladimi? Kelishamizda. Kelishsa bo'ladi. Savdo necha bo'ldi? Savdo bo'lgan emas, kelishamiz. Savdo deyapsiz. Savdo bo'lgan yo'q, 45 aytilyapti. Qayerdiki? Qumqo'rg'ondiki. Telefon nomerini ayting. 93. 93lik 897. 897 22 00. 22 00.
Spark avtomobili sotiladi. Rangi oq. Yili 2013 yil ishlab chiqarilgan. 60 million so'm aytilyapti. 3-chi pozitsiya. Mana tumankalarga lupali qilingan. Mana motor qismi. 80 talik metan o'rnatilgan. Saka diski qo'yilgan, shiroki balon qo'yilgan, yangi balon. Ustiga shoxlari ham bor. Endi orqadan ko'ramiz. Orqada Mers stop qo'yilgan. Pastdagilar ham qilingan ekan. Salonda ham ko'ramiz. Saloni super, parda qo'yilgan, chol taqilgan, obrezalari joyida. Hop, avtomat korobka. Mashina 3-chi pozitsiya bo'lsa ham, mana ma'lum rul qo'yilgan, audio sistema Pioneer. Nimalar ham, samferlar ham xuddi shunday, Pioneer kolonka qilingan. Salon chiqilgan. Mana ko'rib turganlaringizdek, mejigar pult o'rnatilgan, video registratorchi. Yo'q, ha? Registratorni olib tashlagan. Olingan. Buni savdosi necha bo'ldi? 52-53 so'rayapti. 53 gacha so'raldi. Variant bo'ladimi? Yo'q, variant yo'q bo'lmaydi. Faqat naqdga. Qayerdiki? Termizdiki. Termizdiki. Telefon nomerini ayting. 99 99lik 586 586 7703 7703. Kraska qanday? Kraska javob. Orqada chap tarafda paroyi bordi. Ha, bo'ldi. Katta kraska yo'q. Tico avtomobili sotiladi. Yili 2001 yil. Qo'rqib ketmanglar, narxini aytaman. 25 million so'm. Kapotdan bir ochib ko'ramiz. Qanday ochardi? Mana. Mana. Akkumulyatori, mana motori. Nechchi bo'ladi motori bilardi? Tikon motori. Tikonnikida ham. Kraskalari bor. Balonlari ham yangi ba. Yangi, deyarli yangi ba. Balon zapaskalari bor ekan. Mana taglarini ko'ramiz, uni chirishlari mumkin. Bunda yo'q, lekin chirish zanglagani, chirmagan. 2001 ekan yili, 25 million so'm. Hali savdo bo'lgan yo'q. Mana bu yerlarni ko'ringlar. Eng asosiy ko'rish kerak bo'lgan joylar. Salonni ko'ramiz, saloni. Har doimgidek plastik bo'ladi ularda. Chol taqilgan, faqat yuvish kerak hozir. 184 000 km yozilgan probegi. Xo'p, magnitofoni bor. Xushamgina Tico. 25 million so'm aytilyapti. Qayerdiki? Termiz? Termizdiki. Variant bo'ladimi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga sotasiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 535 66 10. Tico avtomobili sotiladi. Yili 99 yil. 27 million so'm aytilyapti. Kelishtirib beraman bilan. Kelishtiriladi. Variant bo'ladimi? Ha. Variant. Varianti nima u? Bo'lib beradi. Ha? Ertalab shunday 2 millionni taqayor. Qani ekan qilib beraman dedi. Ha, demak variantga yo'q, variantga so'rashyapti, berilmayapti. Faqat naqdga sotiladi. 27 degan bilan kelishtirib beradi. Polni kraska bo'lgan. Lekin chotki masalan. Mashina, ha. Balonlari cham, charm xob balon qo'yilgan. Yangi balon. Polni kraska bo'lgan, chiroylikkina qilib.
Tagları da çırgın cüyleri kırma yaptı. Bu seyem doğrulayın. Süper dikiyorken. Tikoça. Hop, çol takılgan. Probegi neçe? Alt kırık. Magnetofonu yaxşı yangi qo'yilgan ekan. Qayerdagi mashin? Mashin asli Jarqo'zundan bir boydan olganman. O'zim hali pochta minganim yo'q. Yerini davnos qilganman. Balon qo'yganman, lekin benzin bilan men pensioner odamman, qiynalaman benzin. Ha, benzinda yuritdi mashina. Benzin. Nechta yildi 100 taga? Jura hech uni hisoblamagan. Ezlanib chiqib ketadi bitta benzin solgandan keyin tugashiga. 10 ta shu toqqa boraman, kelaman, 10 ta solaman, yuraman. Yana hech tugagan yo'q-da. Ha, tugamaydi bu. Shunaqa bizir tarafi pilsa buni. Telefon nomeringiz ayting. Telefon nomerim 93'lik 93'lik 634 634 67 63 Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2001-yil, 55 million so'm aytilyapti. Kraskasi rodnoy. Eksport variant bu mashina. Motori Sonus Trambler. Akkumulyatori yangi, kondisioner gidravlikasi yo'q, metan o'rnatilgan. Yağlarım yaxşı turibdi. Kraska MP0'ları bölüşü mümkün, lakin katta kraska yok. Balon, kumho balon koyulgen, yangi. Aylanıp görsek. Maşine toza maşine, görünüp durdu. Yani narxı sal kımmatı geliştirip yeradı. Salonu prastoy, pardası bor, çol takılgan, rezini bor, poli kılıngan. Lasetti bar o'rnatilgan, pioner magnetofon qo'yilgan, 485 000 km yurgan probegi. Yili savdosi 47 milliongacha bo'lgan, berilmagan, faqat naqd sotiladi. Telefon nomeringiz ayting. 97lik 550 33 10. Telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqd sotiladi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Bir qo'l haydalgan, ideal holatda turibdi. Yili 2007-yil ishlab chiqarilgan. Sonus Trambler motor. Super kondisioner, kondisioner gidravlikalari bor. Propana? Polni shumka qilingan. Propan o'rnatilgan. Bularni ham zo'r turibdi. Polni shumka qilingan ekan. Balonni ham ko'ramiz. Balonlari ham yangi turibdi. Gentro balon qo'yilgan. Kraskasi toza. Bir qo'l haydalgan. Mana shu kapot ustiga tosh tekkan joyi bor ekan. Bo'ldi. Kichkina tosh. Endi unda katta bir ezib tashlamagan. 50 million savdo bo'lgan. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Bu yerdan olaveraman. Bir aylantirib ko'raylik birinchi. $50 million naqd so'ragan, berilmagan bugun o'ziga. Saloni super, pardasi bor, chiqol taqilgan. Polik qilingan. Audio sistema almashtirilgan. 227 000 km probeg. 227. O'ziniki ham probeg. Ha, halol yurgan. Pult bormi yo'qmi? Ha, pult. Pult yo'q. Pulti yo'q. 50 million savdo bo'lgan, variant qilsa bo'ladi, gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Oltinsoy. Oltinsoy tumaniniki.
Dokument qanday bo'la? Oltinsoy javobiniki, dokument generalni ham beraman. U ham bo'la beradi. Faqat pul sanaydigan bo'lsa bo'ldi, bayoq gaplashsa bo'ladi. Sonrasa kelishamiz. Qarang, usta olib kelib, topib qo'ymaydimi uni tayib? Yo'q a. Haddavoy hamma tomoniga bir xil. Javob ham bo'ldi. Nomeringizni ayting. 99. 99lik. 081. 1076. Oltinsoy javobidan ekan. Center avtomobili sotiladi. Yili 2016 yil ishlab chiqarilgan, 90 million so'm aytilyapti. 1.5 motor, mana ko'rib turibsiz. Zavodskoy metani. Zavodskoy metani o'rnatilgan. Birinchi pozitsiya. Gentra. Mana bir aylanib ko'ramiz. Kumho balon qo'yilgan, yangi balon ekan. Ana zavodskoy metani. Mokr asfalt rang. Saloni super, rezinlari joyida. Chixol taqilmagan. Op, mashina yangi turibdi. Probegini ko'rsak. 199 000 km yurgan probegi. Super salon. Mexanika. Ha, video registratori bor. Ambiyalar yonadi. Kraska toza ya. Savdo necha bo'ldi? Toza 83 ga. 83 ga berilmadi. Variantchi. Variant bo'ladimi? Yo'q, naqd faqat. Qayerdiki? Denovdan olib bo'ladi. Denovdan olib bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 711. 1042. Birinchi pozitsiya zavodskoy metanlik. Asetti avtomobili sotiladi. Yili 2013 yil ishlab chiqarilgan. Rangi oq. 87 million so'm aytilyapti. 1.6 motor. Avtomat korobka. Aylantirib ko'ramiz. Balonlari ham yangi ekan. Bars balon qo'yilgan. Mana luklari bor. Zavodskoy. Bu 1.6 motorligi varianti ham yaxshi chiqqan. Lasettini benzinda yuribdi, mana zapaskasi ham joyida. Gaz qo'yilmagan yoki olib qo'yilgan. Gazi bo'lsa ham olingan bo'lishi mumkin. Hozir ayni vaqtda yo'q, gaz yo'q, faqat benzinda turibdi. Saloni super, rezinlari joyida, chixol taqilmagan. Xo'p. Avtomat korobka. Bunaqa bunda ham bor ekan. Polni radnoy. Mejigar pulti o'rnatilgan. Probegi 120 000 km yurgan probegi. Bunda qarang, ham kalit. Bunaqasi ko'raylik. Ham kalitda, ham stop startda o'taladi. Xohlang unisidan, xohlang bunisidan foydalaning. 87 million so'm. Kraska qanday? Toza. Bu ham naqdga sotiladi. Savdosi necha bo'ldi? Savdosi 80 million so'mga berilmagan. Bu ham denovdan bitadi ishi. Bu denovdan o'zim bo'ldi. Telefon nomeringizni yana. 99lik. 711. 1042. Nexia 3 avtomobili sotiladi. 2020 yil ishlab chiqarilgan. 87 million so'm aytilyapti. 37 000 km yurgan probegi. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Toza mashina. 1.5 motor, metan o'rnatilgan. Metani bor. Akkumulyatori ham yangi. O'zi yangi mashina bu. Kraskalari ham toza. 79 millionga naqdga berilmagan. Shu bozor. Balonlari Linglong balon yangi qo'yilgan. Endi Green Max ekan. Endi ikki xil nom qilinadi. Qaysi birini aytish kerak? Green Max balon.
İkinci pozisyon benzinde yok ha, metan, metan. Bu zavod mı koyganız? Öz koyganız. Salonda görəmiz. Bu qaymoq svet rangi. Salonları tonli radnoy. Probega nimayli ko'ramiz. 37 ming mana ko'rib turibsiz. 37 ming kilometr yurgan probega. Faqat naqdga sotiladi. Nomeri qaysi nomer? Necha? 91lik 518 40 00. Denovdan bitadi. Denovdan bitadi. Denovdan bitadi. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2020-yil ishlab chiqarilgan. Qaymoq svet 80 million so'm aytilyapti. Orqa kriloda kraskasi bor. Qolgan joylari toza. Toza. Motor 1.5 metan o'rnatilgan. Akkumulyatorim yangi. Mashina toza, faqat orqa kriloda bittasida kraskasi bor ekan. Shuni hisobiga 80 million aytilyapti. Balonlari ham yangi. Bir aylanib ko'ramiz. Mana shu yerda kraskasi bor ekan. 70 million, 72 millionmi qilingan savdo. Berilmagan, 75 larga bitadi. Saloni super. Rezinlari bor. Endi buni ko'ramiz. Salon. Polni radnoy. Mexanika. Mana shu ko'rib turganingizdek mashina. Telefon qilib gaplashasizlar o'zlar bilan, yana ham gaplashsa bo'ladi. 72 ga berilmagan, 75 larga bitadigan ko'rinadi. 99 lik 744 55 57. Buni probegi necha? 48 ming kilometr yurgan. Spark avtomobili sotiladi. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan. 55 million so'm aytilyapti. Birinchi pozitsiya ekan. 39 ming kilometr yurgan probegi, kraskasi toza. Hancock balon qo'yilgan, balonlari yangi. Prosta mashina o'zimga yoqqan, tonli toza mashina, kraskalariga ham javob. Bu mashina benzinda turibdi. Tonli kraska yo'q, toza. 39 ming atiga 39 ming kilometr yurgan. Salon tonli radnoy. Telefon qilasizlar, bemalol gaplashib o'sarang bo'ladi. Variant bo'lmaydi bu. Naqd. Nech? 55 kelishtiriladi. 50 ga berilmadi savdoga. 50 savdo bo'lgan, berilmagan. Nomer 97 lik 554 58 58. Denovda mashinasi. Bemalol ustani olib kelib tekshirib olasizlar. Mashinaga javob. Labo avtomobili sotiladi. Yili 2018-yil. 100 million so'm aytilishi. Kraskalari toza. Balonlari ham yangi ekan. Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan, mana bular ham tayyor. Shuna olasiz, biznesni boshlab olasiz. Xohlang firmaga qiling, xohlang o'zingiz ishlang yuk tashishga. Mana tepasiga ham narsalar qo'ysa bo'ladi. Zo'r qilingan. Mana benzin bak, bu yoqda metani.
ichlarini ham ko'rdingiz. Hamma joyi zo'r, cho'tki turibdi. 100 million aytilishi yana gaplashiladi. Savdo necha bo'ldi, tog'a? 90 bo'ldi. 90 millionga bermadingiz? Bermadi. 88 000 km yurgan probega. Yo'q, 60. No, 88 yozilgan. 60. 88. Qarang. Variant bo'ladimi? Qanday? Misol yarimini berib, yarimini ikki oyga cho'zib deganday. Yo, faqat naqd sanasimmi? Naqd. Naqdga, ya? Qayerdiki? Shorch. Shorchiniki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 383. 74-67. Gentra avtomobili sotiladi. Rangi oq. Yili 2019-yil. 3-chi pozitsiya. 130 million so'm aytilinyapti. 39 000 km yurgan probega. Mana balonlari ham yangi. Kraskasiga ku javob. Video registratori bor. Luklari ham bor. 3-chi pozitsiya. Tanirovka qilingan. Qimmat rezindan qo'yilgan. Salon super. Avtomat korobka. Magnetofon. Probega mana 37 000 km yurgan probega. Video registratori bor. Mashina javob. Buni ham ko'raylikchi. Bunda ham luft yo'q ekan, lekin mana yaxshi ekan. Bunda mashinani oldik. 130 million so'm aytilinyapti. Kelishtirib beriladi. Buni variant bo'ladimi yana? Kapital bank orqali qilib beramiz. 30% to'laydi. Qolgan bank to'lab ketadi. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 90lik 522 Tracker avtomobili sotiladi. Yangi, yili 2019-yil ishlab chiqarilgan. Avtomat korobka. Tomchi kraskasi yo'q, toza mashina. Balonlari yangi, saka diski, zavodskoy. Mashina salafan turibdi. Rezini bor, chiqol o'ziniki, mana oq ekan. Oldini ham ko'ramiz. Oldi salon. Avtomat korobka, audio sistema, monitorlari bor ekan. Polni radnoy mashina. Narxi qancha edi buni? 180 million so'm aytilyapti. Stop start qilingan. Probega 21 000 km yurgan. Telefon nomerini aytasiz. 90lik 522 22 23. Faqat naqdga sotiladi. Agar telefon qilsalaringiz, boshqacha uylarning variantlarini ko'rsa bo'lar ekan. Malibu 2 avtomobili sotiladi. Yili 2020-yil. 25 000 dollar aytilyapti. 1.5 motor turbo. Mana motor ko'rinishi. Kraskasi toza, buni javob. Balonlari ham yangi, saka diskasi bor. Luk panorama.
Salonları süper. Çıxol takılgen, koca çıxol takılgen, rezinlerim, kumbat rezin koyulgen eken. Rabegi neçe edeki? 17 bin kilometre yürgen. Yunus'unu bilmiyorum ama ben maşını taptım. Salonları ya. Onur adını. Maşinanı variantım gebleşse bölerken. Telefon rakamı 90'lık kod bilen 522-22-23 şu rakamda telefon kılıp gelişesler. Gentra avtomobili satıladı. Yeli 2020 yıl. Biri 30 milyon simetrini yaptı. Biri 5 motor. Zavodskoy metanı bor. Zavodskoy mu bilmedi. Metanı bor. Hatta okul yapıp koymayı. Metanı bor. Kanakı besleyem. Balonları yenge. 278 milyon. Salon süper. Hop, 70 bin kilometre. Yok ya. 7000 kilometre yürüyen prabege. Çıkınca yürüme genekken. Mekanike. Görünüşüden birinci pozisyon yok şey yaptı. Birinci pozisyon böse gerek. Lük yok. Kraskal arayan toza. Bu ne var enti gebleşse böyledi. 130 milyon sim aytilishi. Telefon rakamı 90'lik kod bilen 522-22-23. Cobalt avtomobili satıladı. Yeli 2021 yıl işlep çıkarılgen. Rengi ok. Hop. Avtomat karobka. 125 milyon sim aytilini yaptı. 5 motor. Hala benzinde durdu. Prabege ne için? 2,5 bin kilometre yürüyen prabege. Sakadiske, Zavodskoy, balonların yenge. Kraskası. Çarım ko balon koyulgen. Yenge balon, mehçisi. Stoplar, Mers stop koyulgen. Ana orkada. Yine animalar var. Orkada görmemiz. Orka. Benzinde turptu. Ana zapas kasiyem yenge, altı gün ilmegen. Karakın yeneke, şehir öğretim bilemez. 125 aytilini yaptı, geliştirip verildi. Tonlu zavod yenge, çıkana kalıştığınızda koyulmegenem. Zavoddan çıkanınca turup düşündük. Avtomat karakı. 125 aytilini yaptı, geliştirip verildi. Savdosi 119 milyon so'mgacha bo'lgan, berilmagan, faqat naqd sotiladi. Nomeringizni ayting. Telefon nomeri 91lik 907 3009. Cobalt avtomobili sotiladi. Yili 2019 yil. Ishlab chiqarilgan. Polni shunkay bo'lgan, akkumulyatori ham yangi ekan, 28 000 kilometr yurgan probegi. Balonlar yangi. Neç bildiğimiz bunu? 97 milyon sum. Naq sotiladi. Kraskasi toza, kelishtirib beriladi lekin. Bu ham benzinda turibdi. Zapaskasi joyida, Champiro balon. Zapaskasi. Salonni ko'ramiz. Salon super. Parda koyulgan, rezinleri var, mekanike. Bar koyulgan.
Video registratörü var bunu. Polni shunka qilingan mashina, beton shunka. Faqat naq sotiladi. Aka nomerni qaytarib yuborasizda. Telefon nomerini qaytarib yuboring. 91lik 91lik 007 0009 907 0009.